Hazır mı varıp iki tane stalba, üç tane stalba koyuverir miyim bana ki? Bu maçı stalba yıkılıp diğer gözü ne olur? Stalba yıkılmıyordu, stalba hani yıkılsa tuksuz oturuyor ki. Niye? Ya bunlar bir tane bizi, bizi... Bana siyamka kısa. Bana bizi sayıkına battım hani elektrisiyette başlığını yapın bana, svetsiz oturuyor dedi. Bu yıkılmıyordu, stalba hani yıkılsa tuksuz oturuyor ki. Tuksuz oturuyor ki. Niye? Ya bunlar bir tane bizi... Bizi bana siyamka kısa. Bana bizi sayıkına battım hani elektrisiyette başlığını yapın bana, svetsiz oturuyor dedi. Hamma qilinayotgan islohotlarni endi o'ylab ko'ring. Sovuq qish, katta oila, na gaz, na elektr bor. Oilaning keksa insonlari yoki chaqaloqlar sovuqdan qaltirab o'tirsa, oilaning yoshlari har qancha urinmasin uyini isitishga, ularni farovon hayotini ta'minlashga imkoniyati bo'lmasa, bunday odamlarga islohotlarning nima keragi bor? Bu odamlar uchun har qanday islohotlar, har qanday qonunlar qo'pol qilib aytganda bir tiyin. Ular sovuqdan qiynalmoqda. Bunday holatda ularga faqat bir narsa kerak: energiya ta'minoti. Deb murojaat yo'llamoqda fuqarolar. İçki İşler Vazirligi ayrım TikTokçı jinnilarni va ularning ota-onalarini qattiq ogohlantirib, ularga murojaat yo'lladi. Tarqating, ayrim like uchun o'zlarini maymundek va jinnilardek his qilib, yoqimsiz harakatlari bilan atrofdagilar nafratiga uchrayotganlarning ota-onalariga yetib borsin. Prezident investitsiya loyihalari taqdimoti bilan tanishdi. Tijorat banklari tomonidan 2021-yilda 120 trillion so'm miqdoridagi yirik investitsiya loyihalarini moliyalashtirish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari qurilish materiallari, yengil sanoat, qishloq xo'jaligi, neft, kimyo, mashinasozlik va boshqa tarmoqlarda qiymati qariyb 1 milliard dollar bo'lgan 14 ta loyiha ishlab chiqilgan. Toshkent shahrida amalga oshiriladigan loyihalar taqdimoti ham o'tkazildi. Diqqat! Toshkent City'ga kirish yangi yil bayramlaridan so'ng ham pulli bo'lib qolmoqda. Pullik kirish tartibi 31 martgacha uzaytirildi. Yig'ilgan pullar parkga va majmuaning 2021 yildagi byudjetini shakllantirishga sarflanadi. Narxlar o'zgarishsiz qolgan. Schwarzenegger Trampni AQSh tarixidagi eng yomon prezident deb atadi. Amerikalik aktyor Kaliforniyaning sobiq respublikachi gubernatori Arnold Schwarzeneggerning aytishicha Donald Trump o'zining tarafdorlari tomonidan Kapitoliyga bostirib kirganidan keyin AQShning eng yomon prezidenti sifatida tarixga kiradi. Aktyor tegishli video xabarni o'zining Twitter sahifasiga joylashtirdi. Schwarzeneggerning ta'kidlashicha Trump saylov natijalarini o'zgartirishga, shuningdek odamlarni yolg'onlarga ishontirish orqali davlat to'ntarishi uyushtirishga harakat qilgan. U rahbar sifatida muvaffaqiyatsizlikka uchradi va endi tarixdagi eng yomon prezident sifatida esda qoladi degan aktyor. Jizzaxda qulagan bino yonidagi inshoot ham xavfli holatda turgani ma'lum bo'ldi. Jizzax shahrining Mustaqillik ko'chasida qurilayotgan ko'p qavatli uyning bir qismi 10 yanvar kuni qulab tushgani to'g'risida xabar qilingan edi. Jizzax shahar hokim o'rinbosari Rustam Husanovning so'zlariga ko'ra, dastlabki taxminlar bo'yicha ko'ngilsiz hodisa qurilish me'yori qoidalariga to'liq amal qilinmaganligi sabab yuzaga kelgan. Yuqori qavatlarda og'ir konstruksiyalar ishlatilib, pastki yuk ko'taruvchi konstruksiyalarga zarar yetib qulashga olib keltirgan, dedi Jizzax shahri bosh me'mori Vohidjon Mirzayev. Zilol mahalla fuqarolar yig'ini raisi Abduvali Normatovning so'zlariga ko'ra, bino xususiy tadbirkor tomonidan qurilayotgan bo'lib, ishlar hali yakunlanmagan. Dekabr oxirlarida qurilish ishlari to'xtatilgan. Yangi yil arafasida bu yerda hech kim ishlamayotgan edi, deydi mahalla raisi. 25-dekabrdan keyin ishlamagan, ishchilar ham bo'lmagan, atrofida ham hech qanaqa harakatlar bo'lmagan. Fuqarolarga tan jarohati yetmagan, o'lim holati yo'q, deya ta'kidlaydi shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari. Uning aytishicha qidiruv qutqaruv ishlari hali oxiriga yetmagan. Mutaxassislarning ma'lum qilishicha, qulab tushgan bino yonidagi 6 qavatli inshootning ham poy devorlarida cho'kish alomatlari kuzatilgan bo'lib, hozirda u xavfli holatda turibdi. Ushbu binolar bir-biriga yonma-yon qurilgan bo'lib, qulash jarayonida ikkinchi binoga ham zarar yetgan bo'lishi mumkin. Ehtiyot chorasi sifatida fuqarolarning harakatlanishi hamda ularning hududdan o'tishini vaqtincha to'xtatib turibmiz, deydi mas'ullar. Telekanal jurnalistlari bino qurilishi bilan shug'ullangan Chorvador Qorako'l Baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat vakillaridan holat bo'yicha ma'lumot olishga uringan. Ammo tadbirkor bu borada hech qanday izoh bermagan.
Jizzax shahar bosh me'morining bergan ma'lumotiga ko'ra, tadbirkor qulagan binoning orqasidagi inshootni o'zboshimchalik bilan noqonuniy qurib olgan. Ta'kidlanishicha, Chorvador Qorako'l baraka mas'uliyat cheklangan jamiyati rahbariga bir nechta savdo do'konlari ham tegishli bo'lib, u birinchi marotaba bu kabi ko'p qavatli turar joy binosini qurish bilan shug'ullangan. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, avval hech qanday ko'p qavatli bino qurmagan, deydi shahar bosh me'mori. Andijonda Cobalt test tibbiy yordam mashinasiga urildi, bir kişi vafot etgan. Joriy yilning 10-yanvar kuni soat 20:00 larda Andijon viloyati Asaka tumani Ne'matobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan avtomobil yo'lining 24-kilometrida haydovchi 1993-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Cobalt rusumli hamda haydovchi 1979-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Asaka tumani tez tibbiy yordam bo'limiga tegishli bo'lgan Damas rusumli transport vositalari ishtirokida to'qnashuv sodir bo'lgan. Natijada Damas rusumli avtomobil haydovchisi 41 yoshli fuqaro olgan og'ir tan jarohatlari bilan shifoxonada vafot etgan. Ushbu avtomobil yo'lovchisi 1987-yilda tug'ilgan fuqaro tan jarohati olib shifoxonaga o'tkazilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Asaka tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilyapti. O'zbekistonda necha nafar mahkum borligi ochiqlandi. Qonunchilik palatasining mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan yig'ilishda prezidentning Oliy Majlisga murojaatnomasi inson huquq va erkinliklarni kafolatli himoya qilish, qonun ustuvorligini ta'minlashga qaratilgan islohotlarni izchil davom ettirish bo'yicha belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash masalalari muhokama qilindi. Parlament saytida yozilishicha, tezkor qidiruv tergov sohasida qiynoqlarning oldini olish maqsadida ichki ishlar organlariga keltirilgan va ushlangan shaxslar bilan yangi tashkil etilgan 484 ta so'rovxonada suhbat va so'rovlar o'tkazilyapti. Tergov bo'linmalarida video kuzatuv vositalari hamda eshitish moslamalarisiz advokatlar o'zlarining himoyasi ostidagi shaxs bilan holi uchrashishlar uchun alohida advokatlar xonalari tashkil etilgan. Tergov hibsxonalaridagi mavjud tergovchilar xonalariga jami 123 dona zamon talablariga javob beradigan ovoz yozishga mo'ljallangan video kuzatuv vositalari o'rnatilgan. Qayd etilishicha, bugun kunda mamlakatda 54 ta jazoni ijro etish. Shundan 18 tasi yopiq turdagi, 25 tasi manzil koloniya va 11 tasi tergov hibsxonalaridir. Ichki ishlar vazirligi taqdim etgan ma'lumotlarga ko'ra, jazoni ijro etish tizimida 22 mingdan ortiq, shundan 7 mingdan ortig'i manzil koloniyada, 14 mingdan ortiq mahkumlar yopiq turdagi koloniyalarda jazo muddatini o'tayapti. 2020 yil 1-avgust holatiga ko'ra, AQShda har 100 ming odamdan 639 nafari, Rossiyada 340 nafari, Turkiyada 335 nafari, Belarusiyada 343 nafar, O'zbekistonda 68 nafari jazoni ijro etish muassasalarida jazo muddatini o'tayapti. Shuningdek, jazo muddatini o'tayotgan mahkumlarni saqlash sharoitlarining shaffofligini ta'minlash hamda qiynoq va jismoniy tazyiq o'tkazish bilan bog'liq salbiy holatlarning oldini olish maqsadida tizimdagi 54 ta jazoni ijro etish muassasalari 3280 dona zamonaviy video kuzatuv moslamalari bilan jihozlangan. Shundan 2203 tasi jazoni ijro etish muassasasi yashash sahniga, 432 tasi ishlab chiqarish sahniga, 645 tasi tashqi ma'muriy hududga o'rnatilgan.